yomg'ir yog'ayotgan paytda Allohga yig'lab duo qilish duoning qabul bo'lishini kafolatlaydi deb eshitgan edim. Shu ma'noda hadis bormi? Bismillah va salatu vassalam ala rasulillahi va ba'd. Yomg'ir yog'ayotgan paytda Allohga duo qilishlik haqida hadis kelgan. Buni hokim o'zlarini mustadrakida keltirgan. Sahl ibn Sa'dda hadisida marfu hadis. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlarki, ikkita narsa qaytarilmaydi. İkide narsa qaytarilmaydi deganlar. Şunlardan biri addua u inda nida va tahta al-matar. Nida paytida, azo aytilish paytidagi duo va yomg'ir ostida. Yomg'ir yog'ib turgan paytda duo qaytarilmaydi deganlar. Yig'lab degan joyi yo'q, lekin Alloh alam. Yig'lab duo qilsa deb aytibdilar hozir. Lekin yig'lab degan joyini bilmadim men uni. Duo qilsa umuman qaytarilmaydi degani kelgan bu hadisda. Buni ulamolar sihatida ixtiloflashganlar. Buni ba'zi ulamolar hasan degan, ba'zilari sahih deganlar. Ya'ni amal qilsa bo'ladigan hadis bu. Amal qilsa bo'ladigan hadis. Yomg'ir yog'ishlikda shuning uchun ham duo qilishlik yaxshi, duoning ijobat bo'lishlik o'rinlariga kiradigan holatlardan biridir. Vallohu a'lam.